bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillahi robial alamin vassalatu vassalam ala rasulina muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh bugun biz inson a'zolarini sotish mumkinmi degan mavzuga to'xtalmoqchimiz chunki bu inson a'zolarini sotish odam savdosini bir bo'lagi hisoblanadi doim o'sha odam savdosi bilan yonma yon o'sha insonlarni ko'pincha o'g'irlab ularni a'zolarini olib sotish ham ko'zda tutilgan bo'ladi o'sha ham ko'p yuz beradi shariatimizda inson mukarram qilib yaratilgan uni a'zolari sotilmaydi alloh taolo qur'oni karimni isro surasi yetmishinchi oyatda marhamat qiladi azu billahi mina shaytoni bahri ya'ni biz odam bolasini odam farzandlarini aziz va mukarram qilib yaratdik uni quruqlikda ham dengizdaham ulovlarga mindirib qo'ydik ularga pok rizqlardan rizq berdik ularni biz yaratgan ko'p jonzotlardan ustun afzal qilib qo'ydik deydi alloh taolo mana shu oyat karima insonni aziz va mukarramligiga dalolat qiladi insonni o'zi qanday aziz bo'lsa uni a'zolari ham shunday mukarram ular sotilmaydi ular savdo moli hisoblanmaydi buni ko'p fihiy kitoblarimizda yani, ham bu masalaga to'xtalilgan misol uchun raddul muxtor kitobida aytiladi xuddi shunday deydilar sotib bo'lmaydigan narsalarga narsalardan hisoblanadi odamdan ajralib chiqqan narsalar ham misol uchun soch tirnoq kabi bular odamni bir bo'lagi bo'lgani uchun ularni ko'mish vojib bo'ladi deydilar demak o'sha odamlarni a'zolarini sotish bilan shug'ul noqonuniy yo'l bilan ularni o'g'irlash ularni a'zolarini olib sotish bilan shug'ullanayotganlar Hmm, bir nechta işte katta gunohlarga yo'l qo'yayotgan bo'ladi birinchidan hur insonni qul qilib sotish haqida hadis shariflarda marhamat qilinadiki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar ql payg'ambarimiz alayhialom aytadilar alloh taolo aytadi uch kishi borki qiyomat kuni men ularga husumatchi bo'laman ya'ni ularni gunohiga yarasha jazosini to'liq beraman deydi birinchisi rojul olloh nomi bilan va'da berib keyin xiyonat qilgan inson ikkinchisi va hur insonni sotib pulini yegan inson hur insonni qul qilib sotib pulini yegan inson uchinchisi va minhu yuti uchinchisi bir ishni kishini xizmatga yollab bir ish qildirib to'liq ishlatib uni haqqini bermagan kishi mana shu uch toifa insonni alloh taolo qiyomat kuni qattiq jazolashini ogohlantiryapti bular birinchisi olloh nomi bilan va'da berib unga xiyonat qilgan kishi ikkinchisi hur insonni sotib uni pulini yegan kishi uchinchisi esa bir ishga xizmatchi yollab ishlatib uni haqqini bermagan kishi demak mana shunday odam savdosi bilan shug'ullanayotganlar odamlarni o'zini hur odamlarni qul qilib sotib yuborayotganlar yoki ularni yani, a'zolarini olib sotayotganlar mana shu hadisni ostiga kirib qoladi hukmini va ular katta gunoh qilayotgan bo'ladi qiyomatda alloh taoloni g'azabiga duchor bo'ladigan yani, odamlardan bo'ladi undan tashqari mana shu a'zosi olib sotiladigan odamlarni um, ko'pchiligi hayotda qolmaydi ular vafot etadi chunki o'sha ularni o'g'irlab olib sotadiganlar ularga hech qanday mehribonlik yo bir sifatli tibbiy yordam ko'rsatmaydi ular hammasi ko'pchiligi vafot etadi ular odam o'ldirish gunohiga ham qo'l urgan hisoblanadi qur'oni karimda aytiladiki bir insonni begunoh insonni o'ldirgan kishi butun odamlarni hammasini o'ldirgandek gunohga qoladi bir insonni tiriltirgan kishi ya'ni hayotda saqlab qolgan kishi hammani hayotda saqlab qolgandek bo'ladi deydilar de. endi shu yerda bir narsani aytib ketishimiz kerak ilm fan rivojlanishi jumladan tibbiyot rivojlanishi sababli odamlarni a'zosini bir odamni a'zosini ikkinchi odamga ko'chirib o'tkazish yani amaliyoti tajribada paydo bo'ldi hmm, bunga ehtiyoj tug'ildi mana shu masalalarga dinimiz qanday qaraydi mana biz hozir yuqorida odam a'zosini sotish mumkin emas dedik bu yerda qanday bo'ladi desak bu masala bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yillardan islom fatvo markazlari fatvo uyushmalari akademiyalari tomonidan o'rganib chiqilgan va bu insonni davolash maqsadida unga yordam berish maqsadida bir a'zoni insonni a'zosini boshqa insonga ko'chirib o'tkazish joizligi haqida xulosaga kelingan bu joiz ya'ni sog'lom odamni a'zosini o'lim xavfi solib turgan boshqa chora bo'lmagan bir insonga o'tkazib o'shani hayotda saqlab qolish amaliyoti joiz hisoblanadi bu bir insonga yordam berish hisoblanadi lekin ma'lum bir shartlar bor bu yerda ham qat'iy shartlardan biri shuki bu holatda ham inson a'zosi sotilmaydi sotilmaydi va evaz ham olinmaydi evaz ham o'sha almashtirish degan ma'noda savdo bo'lmasa ham o'rniga bir narsa olish ham ko'zda tutilmaydi faqatgina o'z ixtiyori bilan ehson qilish o'sha tabarru deydi buni diniy terminda o'z ixtiyori bilan hadya qilish berish ko'zda tutiladi yana boshqa shartlar ham qo'yilgan misol uchun o'sha olingan a'zo insonda yakka a'zo bo'lmasligi kerak yurakka o'xshagan uni olsa inson hayotda qolmaydigan a'zo bo'lmasligi kerak yana bir shart a'zosi olingan inson ham hayotda qolsin a'zo ko'chirib o'tkazilgan inson ham hayotda qolishi shart qilinadi agar bir kishini a'zosi olinib u vafot etsa bu yerda hech qanday ma'no yo'q bir insonni yashataman deb ikkinchisini o'ldirish bo'ladi shuning uchun bu ham joiz bo'lmaydi demak har ikki tomon a'zo olinayotgan a'zo berilayotgan tomon hayotda qolishi shart qilinadi va mana shu amaliyotlar muvaffaqiyatli o'tishi shart qilingan ular oldindan ko'p tajriba qilingan va doim muvaffaqiyatli o'tgan bo'lishi kerak bundan tashqari o'sha inson o'zini a'zosini berayotgan inson majburlangan bo'lmasligi kerak o'z roziligi bilan berishi kerak endi bu yerda yana bitta masala bor gohida vafot etgan insonlarni a'zolaridan foydalanish haqida ham gap ketadi vafot etgan insonni a'zosidan foydalanish ularni merosxo'rlarini haqqi emas merosxo'rlar o'zlaricha uni a'zosini boshqaga olib burisha olmaydi vafot etgan insonni balki o'sha inson vafot etmasdan turib o'z roziligini bildirib ketgan bo'lsa o'zi rozi bo'lgan bo'lsa undan foydalanish joiz bo'ladi yana qaytarib aytamiz bir insonni a'zosini boshqa insonga davolanish maqsadida o'tkazganda bu yerda hech qanday savdo bo'lmasligi kerak u a'zo sotilmasligi kerak evaz olinmasligi kerak balki o'z ixtiyori bilan hadya qilib berilishi kerak mana shunday holatda joiz bo'ladi assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh vallohu alam savob